Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Qon bosimingiz balandmi? Unda sizga ushbu damlama yordam beradi. Kalendula. Ushbu o'simlik yallig'lanishga qarshi vosita sifatida xalq tabobatida keng qo'llaniladi. Ammo ko'pchilik uning yurak-qon tomir tizimi faoliyatiga ham ijobiy ta'sir ko'rsatishini bilmaydi. Demak, yuqori qon bosimi bezovta qilayotgan bo'lsa, bir oshqoshchiq gul hamisha bahor, ya'ni kalendula gullarini bir piyola qaynoq suvda tindiring. 1 soatdan so'ng 100 ml'dan kuniga 3 mahal iching. Bu qon bosimi ko'tarilganda sizga yordam beradi. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va doimo sog'-salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.